parlament saylovlarining dastlabki natijalari alamjonovga suiqasd qilgan gumondorlar maktablarda kuzgi ta'til muddati assalomu alaykum mamlakatimizda kun davomida yuz bergan va kunuzda yoritilgan muhim voqea hodisalar tafsilotiga to'xtalamiz yigirma yettinchi oktyabr kungi oliy majlis qonunchilik palatasi va xalq deputatlari kengashi saylovida ro'yxatga olingan o'n to'qqiz million to'qqiz yuz qirq to'rt mingdan ortiq saylovchidan o'n besh million yigirma yetti ming besh yuz yigirma to'qqiz nafari ovoz berdi degan markaziy saylov komissiyasi raisi zayniddin nizomxo'jayev brifingda qonunchilik palatasi uchun yagona saylov okrugi bo'yicha o'zbekiston liberal demokratik partiyasi 34.75% ovoz to'plab birinchi milliy tiklanish partiyasi 18.82% ovoz bilan ikkinchi o'rinni egalladi keyingi o'rinlar xalq demokratik partiyasi adolat partiyasi va ekologik partiya o'rtasida taqsimlangan bir mandatli saylov okrugi bo'yicha o'zli deb o'ttiz sakkizta milliy tiklanish o'n beshta adolat to'qqizta xalq demokratik partiyasi yettita ekopartiya esa oltita o'ringa ega bo'lgan partiyalarning qonunchilik palatasidagi mandatlarining umumiy soni esa quyidagicha o'zli deb oltmish to'rtta milliy tiklanish yigirma to'qqizta adolat yigirma bitta xalq demokratik partiyasi yigirmata ekopartiya esa 16 oltita bosh prokuratura matbuot xizmati komil allamjonovga uyushtirilgan qurolli hujum yuzasidan qo'shimcha ma'lumot berdi idora buni qotillikka oid suiqasd holati deb baholagan avvalroq bitta gumondor ushlangani ma'lum qilingan edi endi jinoyatni sodir etishga aloqador bo'lgan shaxslarning yana 3 nafari ushlangani aytilmoqda bosh prokuratura tomonidan qibraydagi qotillikka suiqasd holati bilan bog'liq jinoyat ishi yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda o'tkazilgan tergov va tezkor qidiruv tadbirlari davomida ushbu jinoyatni sodir etishga aloqador bo'lgan shaxslarning yana 3 nafar aniqlanib gumonlanuvchi tariqasida qo'lga olindi deyiladi xabarda bosh prokuratura 26 oktyabr ok kuni soat 1:40lar atrofida toshkent viloyatining qibray tumanidagi ifor ko'chasida ikki noma'lum shaxs prezident administratsiyasi sobiq xodimi komil allamjonovning Range rover rusumli yo'l tanlamas avtomobiliga o'q o'qotar quroldan bir necha marta o'q uzib voqea joyidan qochib ketgani haqida xabar bergan edi haydovchi va allamjonov jabrlanmagan holat yuzasidan jinoyat kodeksining 25 97 to'qson Asi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan 27 oktyabr kuni ushbu jinoyatni sodir etishda gumonlanuvchilarning biri ushlangani xabar qilindi o'zbekistonda maktab o'quvchilari uchun chorakning so'nggi kuni 2 noyabr sanasiga to'g'ri kelib 4 noyabr kuzgi ta'tilning ilk kuni hisoblanadi bu haqida maktabgacha va maktab ta'limi ta vazirligi xabar berdi maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tizimidagi umumta'lim ijod ixtisoslashtirilgan maktablar o'quvchilari uchun joriy yilning kuzgi ta'tili 4 noyabrdan boshlanib 10 noyabr sanasiga qadar davom etadi deyiladi xabarda ikkinchi chorak dars mashg'ulotlari 2024 ming yigirma yil o'n noyabr sanasidan boshlanadi vazirlar mahkamasining 2017 ming 140 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizomga muvofiq o'quvchilar uchun ta'til kunlari quyidagicha belgilangan kuzgi ta'til 4 noyabrdan boshlab 6 kalendar kun qishki ta'til 28 dekabrdan boshlab 14 kalendar kun bahorgi ta'til 21 martdan boshlab 7 kalendar kun yozgi ta'til esa oxirgi bosqichli nazorat sinovi o'tkazilgan kundan bosqichli nazorat o'tkazilmaydigan sinflar uchun esa o'quv yili tugagan kundan keyingi kundan boshlab 1 sentyabrga qadar davom etadi 1 sinf o'quvchilari uchun esa fevral oyi davomida qo'shimcha 1 haftalik ta'til belgilanadi o'zbekistonda kam ta'minlangan oilalarga elektr va gaz to'lovlari uchun bir martalik kompensatsiya beriladi isitish mavsumida elektr energiyasi va gaz xarajatlarini qisman qoplash uchun qariyb 1.4 millionga yaqin oilaga 270 ming so'mdan bir martalik kompensatsiya to'lanadi bu mablag' bola puli va yoki moddiy yordam oladigan oilalarning kartasiga 27 noyabrdan keyin tushirib beriladi bu haqida ijtimoiy himoya milliy agentligi xabar bermoqda mazkur to'lov gaz va elektr energiyasiga tariflar oshishi oqibatini yumshatishda yordam beradi ta'kidlanishicha kompensatsiya bir yilda faqat bir marta to'lanadi uning miqdori esa 270 yuz ming so'mni tashkil etadi kompensatsiya oladiganlar ro'yxatiga quyidagilar kiritiladi asosiy ro'yxat bo'yicha ijtimoiy himoya reyestri orqali bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam oladigan oilalar qo'shimcha ro'yxat bo'yicha boshqa ehtiyojmandlar ushbu ro'yxatga kiritiladi bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz aynan shulardan iborat edi ertaga ko'rishguncha omon bo'ling